Domla emasmi, narigilarda domlasimi salom ham bermay qo'yishaveradi. Assalomu alaykum desa, haligi ham berib qo'yadi. Salom bermasa mayli edi, sunnat edi. Ammo salom berganda haligi olishlik vojib ham qilmay qo'yadi-da, lish bu uni domlasi bo'lmasa bo'ldi. Mana assalomu alaykum desam, dey turibdi. Assalomu alaykum desam, telefoniga qarayapti. Asaken ketadimi? Bo'yni uziladimi? Va alaykum assalom deb qo'ysang. Musibat, musibat. Mana endi salom berishlik odobi. Yusallimur rokibu alar rojil. Uloqda ketayotgan, piyoda ketayotganga salom beradi. Mashinada ketayotgan degan bizning tilda. Va yusallimur roji alal qoid. Piyoda ketayotgan, yurib ketayotgan odam o'tirganga salom beradi. Va yusallimul aqallu alal aktar. Ozchilik ko'pchilikka nima qiladi? Salom beradi. Faman ajaba salama fa huwa lahu. Kim salomga alik olsa, javob